Bir asırdan ko'proq vaqt oldin bizning galaktikamiz eng kattasi hisoblangan edi. Aslida astronomlar ularning mavjudligiga shubha qilsa ham, boshqalar shunchaki bilishmagan. 18-asr faylasufi Immanuel Kant birinchilardan bo'lib Somon yo'li koinotdagi yagona galaktika emas degan fikrni ilgari surgan. Kant galaktikani tasvirlash uchun Orol koinot atamasini kiritdi. Texnologiyaning rivojlanishi, kuchli teleskoplarning paydo bo'lishi bilan Somon yo'li boshqalari bilan solishtirgan da ahamiyatsiz ekanligi ayon bo'ldi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan Top O'z kanali. Bugungi videoda koinotdagi hozirgacha bizga ma'lum bo'lgan eng katta galaktikalar 10 taligi bilan tanishtirib o'taman. Rekordlar sindirish uchun qilingan. Bu qoida nafaqat futbol o'yinlari va pirog yeyish musobaqalariga, balki supermassiv qora tuynuklarga ham tegishli. Misol uchun 2010-yilda astronomlar qora tuynukning og'irligi tanlovida yangi rekordni e'lon qilishdi. M87 galaktikasining yadrosida topilgan tuynuk quyoshnikidan 6 milliard martadan ortiqroqdir. Bir yil o'tgach, ular bu rekordni birdaniga 2 marta yangiladilar. Yangi rekordchilardan biri NGS-3842 Berenice yulduz turkumidagi ulkan elliptik galaktika. Uning massasi quyoshning og'irligidan deyarli 10 milliard martga ko'p. NGS-4889 yoki B astronomlarning hisob-kitoblariga ko'ra NGS-4889 dagi supermassiv qora tuynukning massasi quyosh massasidan 21 milliard marta ko'p. Bundan tashqari u taxminan 130 milliard kilometr diametrli voqea gorizontiga ega. Taqqoslash uchun Somon yo'li markazidagi qora tuynukning massasi quyoshnikidan atigi 4 baravar katta. Astronomlarning aytishicha NGS-4889 qora tuynuk hozirda harakatsiz. Yillar davomida yulduzlar va chang bulutlarini iste'mol qilib dam olmoqda. Astronomlar qora tuynukni bevosita kuzata olmaydilar, lekin uning massasini bilvosita aniqlash mumkin. NGS-1275 Perseus galaktika klasterining markazida joylashgan ulkan elliptik galaktika. Tasvirlarda alohida spiral galaktikadan chang bo'laklari ko'rsatilgan. U qisman NGS-1275 oldida joylashgan va galaktikaning Perseus klasteridagi suv toshqini kuchlari tomonidan butunlay vayron qilingan. Rasmlarda ko'k yangi tug'ilgan yulduzlarning bir nechta filamentlari ko'rsatilgan. Filamentli tuzilmani kuzatish orqali astronomlar birinchi marta magnit maydoni kuchini baholashga muvaffaq bo'lishdi. Ushbu ma'lumotlardan foydalanib, ular 100 million yil davomida tortishish kuchi yoki galaktikalar klasterining yutilishi natijasida kelib chiqqan qulashdan ekstragalaktik magnit maydonlar filamentlari tuzilishini qanday qo'llab-quvvatlaganini aniqladilar. Phoenix klasterining markaziy galaktikasi. Klasterlar koinotdagi eng katta tuzilmalar bo'lib, ular tortish kuchi ta'sirida bir-biriga bog'langan va issiq gaz va ko'rinmas qora materiya bilan o'ralgan yuzlab yoki hatto minglab galaktikalardan tashkil topgan. Galaktikalar o'zlarining klaster markazlarida ma'lum bo'lgan eng katta supermassiv qora tuynuklarni o'z ichiga oladi. Phoenix klasteriga kelsak, uning yadrosidagi qora tuynukning massasi 5.8 milliard quyoshga teng. NGS-262 yoki Markarian-248 ikkinchi toifa Seyfert galaktikasi. Markarian-248 yoki NGS-262 juda katta Hi-E qobig'i bilan o'ralgan erta tipdagi oddiy disk galaktikasi. Uning diametri 1.3 milliard yorug'lik yiliga teng, ya'ni u Somon yo'lidan 13 baravar katta. 3S-248 yoki Hercules-A taxminan 2 milliard yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan sarg'ish rangli elliptik Hercules A galaktikasi Hubble teleskopi ko'rgan yorug'likning ko'rinadigan to'lqin uzunliklarida juda oddiy ko'rinadi. Galaktikada 2,5 milliard quyosh massasiga bo'lgan markaziy qora tuynuk joylashgan. Bu bizning Somon yo'lidagi qora tuynukdan 1000 marta kattaroqdir. Bu zararsiz ko'rinishdagi galaktika uzoq vaqtdan beri Hercules yulduz turkumidagi eng yorqin radiochiroq obyekti sifatida tanilgan. Bizning quyosh deyarli milliard marta kattaroq radio to'lqinlarini chiqaradigan galaktika butun osmondagi eng yorqin ekstra galaktik radio manbalaridan biridir.
S1101 Virgo yulduz turkumidagi taxminan 1 trillion 40 million yorug'lik yili uzoqlikdagi chuqur kosmik obyekt. Bu yo'nalish sifatida elliptik galaktikaga eng yaqin. Uning diametri 3913800 yorug'lik yili. Agar koinot kemasiga chiqib, yorug'lik tezligida sayohat qilib, bu galaktikani bir tomonidan ikkinchi tomoniga o'tish uchun 3913800 yil kerak bo'ladi. Bu galaktika bevosita UGS-9555 tizimi deb ataladigan galaktikalar uchligida joylashgan. Klaster Yerdan 820 million yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Har qanday yo'nalishdagi eng yaqin bo'lgan MSPM-02158 yirik galaktika klasterlarining elementlari hisoblanadi. Undan qabul qilingan radio chastota nurlanishining oxirgi o'rganishidan so'ng radio galaktikaning hayratlanarli darajada kattaligi aniqlandi. 3S-236 radio galaktikasi FER-2 sinfiga mansub, bu haqiqatan ham ulkan. Uning radio strukturasining umumiy hajmi 15 million yorug'lik yili. Agar yuqorida aytib o'tganimiz S1101 galaktikasi kosmik kemaning atrofida uchish uchun deyarli 4 million yorug'lik yili kerak bo'lsa, 3S-236 da esa hatto u 15 million yorug'lik yilida ham u uchidan bu uchiga o'ta olmaydi. Yaqinda olimlar G14-20-05-45 nomli gigant radio galaktikani kashf etdi. Galaktika hajmi bo'yicha yuqoridagilarni ancha ortda qoldirib va bu uni 3S-236 dan ham kattaroq qiladi. Bu hozirgi kunga qadar ma'lum bo'lgan eng katta ikkita radio manbali galaktikalardan biridir. Bugungi ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli faktlar, ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.